Dedi. Ha. Deysa, ishqiboz oldim deysa. Otangga rahmat deb laykni bosdim deysa, 100 ming o'tib beraman. Ha, yana tushum. Voy, Muhammad Obunachilar Qodir aka. maza qilsin, siz emas. Qo'ydi bor. Qanchada? 6 million, 6,5 million qo'yishyapti. 6 million ham yo'q. Keyin qo'l tashlang. 6 millionga 200 ming so'mni o'tib beraman. 200 ming emas, bu Yetigi bo'g'oz. Mo nima deyapman? Jonivor. Ikkita. Monosa Birinchi qoringa. qora kuya düşmasin. Bu juni ekan. Bu juni Mo'jiza. o'ziniki. Ko'ring, miyalarimiz bor, qarsak Assalomu alaykum, obunachilar, hurmatli obunachilar. Bugun Xudo xolasa 2026-yil 12-fevral kuniga. Narxi bugun sinadi. Yozgi sezon qaytdi hoji aka. Bittadan laykni bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb turing. Arasha, bo'g'oz, ikazakchi, yakkona bola, to'g'liq hammadan chiqadi. Siqidirgan qo'y mana shu chorva odam bilan baraka o'ptimdan chiqadi, Xudo xolasa. Obuna bo'lish kattaroq hoji akalarimiz bilishmayapti. Shunda mana shu obuna tugmasini shunda bosib tingaytirib laykni bosib otangga rahmat deb qo'ysin. Narxi bor-u, o'ta arzon chiqadi. 5,5 million so'mga ina bola qo'yib beraman. Qo'ylarni qo'yardik. Qo'ylarni boshlab bo'lsa. 5,5 million. Oxirigacha ko'ring hoji aka. Oxirigacha ko'rishsin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz ashaddiy muxlislar. Xudo xolasa bugun o'rta kunlarimizga payshanba. 2026-yil 12 fevral. Xudo xolasa videolarimizni biz boshlamoqdamiz. O'ta nerealni cho'tki-cho'tki qo'ylarni olib keldim deyaptilar Tursun Po'lat. Xudo xolasa boshidan oxirigacha videomizni qo'llab, quvvatlab, laykni bosib, kommentariyaga otangga rahmat degan so'zlarni yozib qo'ysa, mana endi yetik-yetik bo'g'ozlar chiqarib beraman deyaptilar. Tursun Po'lat qanaqalari bugun? Qodir aka, bormisiz? Kelib Xudo xolasa oldingizmi? Kelib oldi. Qo'ylarni siz zo'rini chiqarib berasiz. Voy, Muhammad Qodir aka, hoji aka, videoni boshlashdan oldin bitta laykni bosing. Jayiga mixlab keting. Xudo xolasa videoni oxirigacha degan video bo'ladi bugun. Narx O'ta sinadi. Narxini yeri bilan bitta qo'yib beraman. O'sha lafzingizga va'da ey vafo qilib, cho'tki qilib narxini qo'yib beraverasiz. Narxi o'ta arzon bo'ladi. Muhammad Qodir aka qo'ylamda ko'rsating, toza O, qara. arasha, liniyaliklar deb qo'ygan. Xudo xohlasa- Asosan yoshi ham o'ta yosh. Bolalarni o'zim cho'tkilarni, sariqlarni, dumbalari, yorma dumbalaridan olaman deganlar uchun qo'ylarni zo'rlari keldi. Mana qarang, o'ta gigant ekan mana shu qo'yam, ha. Hamma yo'q ekan. Xudo xohlasa. O'n qarang. Mana qarang, arqa boshlari cho'tki. Yosh oylik qanaqa bo'ladi? Yoshlar realni olsin. Realni tishini Realni, och-ochib o'ta o'ynab turganlaridan. O'ta o'ynaqlaridan. Mo jonivorni qarang, o'y. Mo tagigacha bilinib qolgan Xudo xohlasa. Tagigacha bilinib qolgan. Mo'jizaviy. Mo'jizaviy. Baqa qo'yib qarang, qarang, jonivor Ikkita. o'ynoqlab turgan. Mosini qarang. Jonivor. Buni Muhammad Qodir aka Ha. cho'pon ekazakchida berdi. Lekin u Avvalo Xudo, Avvalo yollamagan tarvuz. Biz Shunaqa bittaga ko'taramiz. javob beriladi bu. Buni ham yoshini ko'rsatingchi. Yoshi realniy bo'lsin mana. 4 tish. 4 tish. Jonivor. To'rtta. Borgandan keyin ham To'rtta. tishini ochib olaverasiz. Borgandan keyin ham xotirjam ko'rib olishaveradi. Buni uni qarang. Gigant. Qorinlari ham o'ta Hamma yo'g'i kelib bo'lgan Elga jonivor. Yaqin qo'y. Qorin tashlab bilinib qolgan o'zimi obunachilarimiz o'zi qorindan ham bilib olishadi. Tagini ham qarang. Tagi ham Mana bilinib realniy yotibdi. bo'lsin, tagi ham o'zi bilinib So'zkalari qo'lga ham kiradigan bo'lib qolgan. Katta katta bo'lib. Ammo bag'i jicha Ha. kattaroq. 8 taga Yosh o'tkazib katta qo'ydi. odamlar zo'r bola bersa, Xudo xohlasa. Bolani zo'r beradi jonivor. Mana 8 taga o'tkazdi. O'tkazib olibdi bu. Jonivor. O'n qarang. Dumbalar. Bitta ikki tish. Ha. Birinchi qoringa. Bunisi uchinchi qorin. Buni nima qilasiz? Videoda qo'y ko'p dedingiz a? Aha. Realni realni yosh oyligini hamma yo'lini chesni chesni qilib aytasiz, narxini ham bo'ladigan bo'ladigan cho'tki narx qo'yib berasiz. Buniki 8 ta mana. 8 ta. Buniki Buniki 8 8 ta. ta. Buniki Mana, 2 buniki tish. ikki tish. Hozir ko'rdik, Bu 2 tish. ikkitasi 4 tish. 4 tishda mana, mana bu ikkovi 4 tishda. Qarang, o'ta Hoji aka. janolar kelgan qo'ydi. Qo'ydi zo'rlari kelibdi. O'ta jonivorlar Manda kelgan. narxni sindirib berasiz. Kommentariyaga bir marta emas, ikki martadan otangga rahmat deb Narxi bor. qo'yishadi. Otangga rahmat hoji aka, laykni mixlab turing. Narxini sindirib beraman. Narxi bu- videoni cho'zish kerak yo'q Ha, aka. gapiring narxini. Narxi o'ta yo'lda bo'ladi. Qanaqa qilasiz? 6 million 600 dan ketaversin. 6 million 600 mingdan. Ha. 5 million 600 dan Ha, uzr. O'zim 200 ming o'tib beraman deyapman, to 5 million 600 dan 5 ketaversin. million 800 mingdan emas bo'ldi ekan. Yana 100 mingni o'tib beraman. 5 million 700 dan 700 ming bo'ladi. so'm. Ha. Bir yerga tortib Maza qilasizmi shunda, ha? Maza qilaveraman. Vaqtim Tursun Po'lat qo'ylaring tug'ib berdi, otangga rahmat, men maza qildim. Sendan barakat oldim, yana qo'ya olaman deyishsin. Xudo xohlasa, Muhammad Qodir buni aka. qarang. Sizga men buni 56 deyapman, 56 ham emas. 5,5 milliondan chiroyli qilib pul sanab berishadi. Nimaga YouTube'da yosh bola ko'rmaydi. Maza qilib olsin sizni qo'ylaringizni. Bo'ldi, Muhammad Qodir aka, Qo'lni to'rtta bering. qo'yingda bir yerga Bir yer- otangga 5,5 rahmat milliondan. deyishganiga. On qarab turing, eshitib turing-da. 56 Laykni ta bossin, to'xtatyapsiz. yana 100 ming so'm o'tib beraman. 5,5 million 5,5 so'mdan milliondan. qo'ydi, Ha, sotdim. bobbor aka. Hoji aka, sizga narx yana sindi. Mana qo'ylar qarang. Muhammad Qodir aka. O'ynaqlab turgan. Yeb icharami yo'q, zo'ra bo'ladi. Yeb ichariga 3 kunga Uch garantiya kun. beraman. Yeb ichib, bo'g'oz hamma yo'g'ini tekshirib. Bir kun ham yetadi, 3 kun kafolati bor. 3 kunga garantiya Yo'q, beramiz. qarang. Ikkinchi kuni yo'q. Dumba hamma yo'q kelishgan, xudo xolasa shoshilib qolaveradi. Onlayn Narx savdolar bor. sindi. Dastavkasi ketaveradi. Globusdan chiqib ketib qolmasa bo'ldi. Dastavka Kelishilgan aytilgan. holatda yetib boradi qayerga Bo'l, bo'lsa. telefon qiling, hoji aka, telefon qilgan odamni ishi bitadi, xudo Telefon xolasa. odamni ishi Narxlar bitaveradi. videoni boshidan sinyapti. Nima deyapti bular? YouTube'da ham shunday ko'rishsin. 5,5 million, 6 million qo'yilsa bor, mana shu qo'ylarni 4,5 milliondan beraman. Yo'q, unaqa Jaqqa javob qo'yishmayapti. erkakcha. Arzon bo'ldi. Xudo 5,5 xolasa. milliondan bir Siz yerga tortsa buni tamom. eng bitta yeri bo'yini aytmay ketibmiz, bo'yini. Bo'yi 80 plusga olishaveradi. 80 plusga. Onasi xotirjam 85 ham 85 chiqaveradi ham chiqadi. o'g'illari. 80 plusga olishaversa, Uni u yoq uni obunachilar. quyug'i, buni suyug'i, hoji aka. Shunda telefon qilib bosib yuboradigan joyi mana qarang. Hammasini qorinlari kelib qolibdi, bo'yliklari qizarib yotibdi. Mana qarang. Jonivorlar, hammasi yormadim bay. Xudo xohlasa ikkinchi partiyaga bundan ham go'zallari. Ikkinchi partiyaga bor, ekazakchilarda o'ta janollariga. Bunaqa qilasiz unda. Ikkinchi partiyaga ekazakni hech kim qo'ymagan narxda qo'yib berasiz. Narxi bori, sindirib beraman narxini. Ketdik ikkinchi partiyalariga. Aka, mana uni qarang. Meni bitta qo'ram bor, qo'ram to'ldirishim kerak degan. Shunda 3 tani olasiz, birdaniga to'ladigan qo'ra. Xudo Aka. xohlasa Ekazak qo'ylarim bor u. Ha. Yakkina bolani narxida emas, bo'g'oz qo'ydi narxida o'laman. xuddi shunaqa narx sindirib berasiz, xudo Videoni xohlasa. oxirigacha ko'rishsin bor u. Normalniy bitta bo'g'oz Bu qo'ydi puliga beraman. uchovi ham ekas aka. Uchovi ham ekan. O, qarang. Buni onasiga emas, bolalariga ishqoz olasiz. Mana qarang, bolalarim. Ikkovi. Nima u ikkovi? Ikki urg'och, ko'paysin. Ikkovi ham urg'och. Maza qilib boqadi. Buniki mana shu ikkovi. U ham- Buniki ham ko'paysin. Bu ham ko'paysin. Buni Mana kichik. bularniki. Buniki ham xudo xohlasa biri qo'chqor, biri soliq shekilli buniki. Biri qo'chqor, biri sovliq. Biri Yana qo'chqor, bularni biri soliq. Buni Buni soliq ekan. qarangda dursi bu. Buni bolalari kattaroq ekan deb narxni baland aytib olmaysin, buni ajratib. Biri qo'chqor, biri sovliq ekan buni. Mana shu Buni. kattasi qo'chqorcha ekan, jonivor. Mana yana yana chiqyapti Mana, og'zimizdan kattasi kattasi. Narxni Yo, bitta ye. qo'yib berasiz. Voy. Arzonchida arzon bo'ladi bugun. Videoni oxirigacha ko'ring, like timoqlab turing. Aka. Boshida laykni bosishdi, otangga rahmat deb ham Narxi yozishdi. bor-u. Mana qarang. Narxi tovuqdan ham arzon narxi. Burya bo'lib ketar ekan, uni qo'ylari qarang. O, qara, voy. O'ta Narxi jonivorlarida. tovuqdan arzon qilib beraman narxini. Yoshlarni bitta-bitta shuni ko'rsatib Real keting. yo'qsin ha? Ha. Mana jonivorlar. Shuni tishini bormi yo'qmi ko'rsatib keting. Bori bor, yo'g'i yo'q. Ko'ring, 8 ta buti butun. Mana. Mo jonivor qarang. Buniki nima deyapti? Oltita. Endi chiqarib. Jonivor. Mashinasi qoldi. Ha. Mana bunisi. Bori bor, yo'g'i yo'q. Buniki 8 ta ekan. Sakkizta. Buni tishini ochingda, mana shuniki 8 ta emas menimcha. Mana shuni tishini ochingda. O'zlari yana boshqatdan ko'rib olishsin. Mana. Mana. Ko'ryapsizmi? O'zlari Hammasini ko'rib olaverasiz. 8 ta deyishsa, ana shunga ketaveradi qo'ylar. Bo'l, buni hamma yo'g'ini aytdingiz, bo'ylarni bir qator aytib keting. Bo'ylari Hammasi 80 tep-tepa plus. ekan. Bo'ylari 80. 80 plus. 80 ga ham olib olishsa, ag'i bonus olsin. Ag'a bonus ketaveradi. Endi buni 80 ga baho qilishaveradi. buni uchovini bir joyga olaman. Meni bitta 4 metrga 4 metr qo'ron boshiga tashlab qo'yaman deganlar uchun nech pulga? Narxini aytaymi? Narxi sindirib beraman. 10 million so'mdan dastavka qilib, 30 O'sha millionga. o'shani boshida aytdingiz. Narxni sindirib beraman dedingiz. Undaqa 10 narxi million yo'q, 500 ming so'mdan tushib beraman. 9,5 milliondan olisha oladimi? 9 milliondan qo'ying. Mart telefon qilsin, 9 milliondan o'tib ham beraman. 9 milliondan ham o'tib 9 berasiz. milliondan o'tib ham beraman. Hoji aka, nima bo'lyapti bugun? Egazakchi qo'ylarni qarang narxi. Portlatib beraman. Qanchadan o'tib berasiz mana 9 danga? 100 mingdan desam 9 milliondan olishaveradi. Ha, u indamay olishaveradi. E bu 200 qo'y. mingdan o'tib beraman. Mikin-chikini yo'q aka. Qarab Realniy bor-u. Ha. Biza telefon qilib, men oldim deyishsin bo'ldi. Yana tushib bering chiroyli qilib. Yo, endi o'zingiz 9 million Bo'ldi, 9 million mo'ljalla. Ya sindiraman dedingizmi? Oxirigacha sindiring. Bularni 8,5 milliondan olishdi, qo'ydi. 8 million 700 mingdan 8,5 milliondan siz mayda chaynalmagan shu kungacha yana mayda chaynalma. milliondan 300 ming so'm o'tib beryapman. O'zi 9 millionga jiddiy o'tib beraman dedim. Yo'q, sizga telefon qilganda ham maza qilib yuborsin-da. Bo'ldi, 8,5 jo'nat menga ya buni ya uni ya uchovini deysiz. Bo'ldi keyin yana 100 ming so'mdan o'tib beradi o'shanda 8 million 600 mingni oladi. Dastlabki aytchadan qola xolos. O'zi Ha? yengil-yengil qo'yamiz. biz. Uni unisini Yo'qdim aytmang. keladi. O, qarang, kepaklari qarang. Bundan ham yalab olyapti. Yebichi bularga ham xotirjam 3 kun sinab olishaveradi. Bemalol. Bemalol sinab Hamma olishadi. yo'g'i, bolalariga hamma yo'g'i sinab olaveradi. Bunani 8,5 milliondan ketdi. Keyin qo'l tashlang 8,5 million. Bobor aka. Hatto mikinchikini yo'q. Realni oladigan odam telefon qilsin. Nima bo'lyapti? O Mana qarang. maslahatchilar telefon 9 qilmasin menga yasayapti. bu. Ey, bizda anaqa klient yo'q. Realni Siz uzil kesib qo'ydi, jo'nat deyishadi uzil bu. kesil oladigan odam Mana telefon qarang. qilsin. 8,5 milliondan ketaveradi. 8,5 milliondan o'tasini bitta olishsa ham qilib berasiz. Menga bunisi yoqdi, buni jo'natib ber Endi deysa ham. Muhammad Qodir aka siz ham endi obunachilar tarafga juda o'tib yubordingiz. Va obunachilar maza qilsin. Ja, biz tomonga ham Siz o'taveramiz. qo'yavering. Jichcha bo'lsin, ana oz-oz naflarni obunachilar maza qilsin. 8,5 milliondan bozorda ham bermaydi bu qo'ylar. Tashlang 8,5 milliondan. Bab Kalla olishga ham Hoji aka, ketaveradi. xohlang bunisini, xohlang unisini. Qaysi birini desangiz, jo'nat. Buni katta bolalik ham ketaveradi 8,5. Ketaveradi. Buni uni qarang. Bolalar o'zi qo'yib qolgani buni. Mana. O'ta narxlar sinyapti Va hoji. Muhammad Qodir aka, Oxirigacha ko'ring, Bitta narx qo'ydi qo'ydi oldim deyishadi, 9 ta bo'lib boradi. 9 ta 8,5 million chaqib olsangiz bular Ha. hech qanchadan tushmaydi, xudo xohlasa. Laykni bosib siz qo'llab turavering. Narxni xudo xohlasa keyingi safar ham bundan ham sindirib berishga harakat qilasiz. Bundan keyingi ham ekazak, birazak qo'ylar bor. Ha. Oxirida bor ekazakni oh tulporidan qo'yib beraman. Laykni bosib otangga rahmat deb turish olsa, 3 partiyalarga ketdik biz. Mana bunaqasini baqaman, bolalari katta kattasini. Menga ikkovi qo'chqor, bittasi sog'liq, bittasi qo'chqor ham bo'laveradi o'dingiz. Onalarni qarang, toza kashdan, haqiqiy suyaklik. Sal mehr berolmabdi egasi, xudo xohlasa sizni qo'lingizga tushsa bu qo'ylar maza qilib etlari yayraveradigan holatda bo'ladi. Muhammad Qarang. Qodir aka qo'ydi maqtash kerak yo'q, qo'ydi maqtamaman, men narxi bilan maqtanaman. O'zi narxi bilan Men narxi bilan maqtanaman. qo'yni qo'ylar. ko'rib ham ishqiboz bo'lishdi bu qo'ylar qara. Qarang, Qip-qizil bo'lyapti. Gisorlari. Bolalari ham o'zi qo'yib qolibdi. Bolalari ham qo'yib qolgan o'zi, Bu jonivorlar. sog'lommi bu? Bunisi urg'ochi ekan. Qo'chqor ekan. Qo'chqor ekan. Qo'chqor ekan jonivor. Qo'chqor ana. Mon qarang. Unisichi? Bunisi ham Mashina qo'chqor surg'achimi? shekilli bunisi ham. Qo'chqor bu. Hamma qo'chqor bolaliklar yig'ib kelibsiz-da. Bu qaysini bolasi? Mashina bolasi. Mana shuniki. Mana. Mashina bolasi real demak. O'ng qarang. Qarang. Sizlarga O'ta buni suyaydi. hamma yo'g'ini to'liq ko'rsatib beraylik. Xudo xohlasa. Mana, mana shu Mana, ikkovi mana shu ikkovi qo'chqor qo'chqor bolalik. ikkovi ham. Yana buni u 16, 15, 14 deyish kerak yo'q. Chiroyli qilib narx qo'yib berasiz. Buni ikkovi nima buni bolalar? Buni bolalari biri qo'chqor, biri O'ng sog'liq. qarang. Onasi o'ta gegant ekan, sal og'riqroq ekanda. Aybi lekin- og'riq qo'ylandi. Ozroq. Xudo xohlasa buni olishadi, do'mbira qilib beradigan holatda boqishadi. Mana qo'ylar qarang. O'ta ko'rinib turadigan qo'ylar. Bular bular narxini bormi? Qo'zilar narxida qo'yib beraman, ishonavering. Qo'zin narxida Bu ham arzon bo'ladi. Voy, arzon bo'ladi. Buni oldi qochdi boshqa yeri yo'q endi. Yosh oyliklari qanaqa buni? Realni yo'qsin? Ha, oching unda tishini. Hoji aka, biz umuman erinmaydigan odamni oldiga kelganmiz, tamom qarang. Mana. Nechta qo'y chiqarsa hamma Qarang jonivor. Butun 8 ta bu. Qilich. 6 ta boshqa Mana. narsa deb mana Ikkita qo'chqor buni bolasi. Ishi ham bor. Hozir ham emarkan. Qarang jonivor. Mana mana shu ikki qo'chqor uniki. Unikini ham ochingchi. Mo, qarang. Mashalloh. Mana. Buniki 6 ta. Borgandan keyin ham sanab Buniki biri olaverasiz. qo'chqor, biri sog'liq. Biri qo'chqor, biri so'liq. Endi da bu narxida qoldi. Bo'ylari qancha chiqadi bo'ylari? Bo'yini 80 plyusga olishaveradi. 85 ga ham tortadi bu qo'ylar, bormi? 85 ga tortadi, 80 80 plyusga baho plyus qilishsin. undan sizga bonus. Undan Buni bonus narxini bitta ketaveradi. sindirib, narxi bilan Narxi maqtan berib. 15 million so'mdan 30 millionga dastlabki qilib beraveraman. Hozir aytdik, ana shu 15, 14 yo'q. 10 ham yo'q, chiroyli qilib narx qo'yib berib. Endi undan Men- bermoqdasiz. Siz qo'yni arzon chiqaryapsizmi? Men undan ham erkalab beray obunachilarga. 14 million so'mma bir yerga tortisha oladim mana. Yo 13 milliondan ham pastda chiqarib berasiz. Yo endi Yo'q, dangal dangal aytavering, nimaki? qo'ydan qo'y qolmaydi Muhammad Yo'q, Qodir aka. shunaqa hamda siz ham yo'q gapni aytmoqda borini siz maza qilib baqsin. 13 millionga o'tib ham beraman. 13 Telefon millionga. qilishsa- O'tib ham Telefon berasiz. qilishsa o'tib ham beraman. Endi qarab turing shaytiga. Hozir akam o qo'ylar ko'rdingiz a? Narxni men chiqarib beraman sizlarga narxni. Bozordan ham arzon. Buni 12 milliondan pul sanab berishyapti. Yo endi bu Muhammad Qodir aka. Yo'q. Jichcha jichcha bo'ladi, orcha kerak emas. Xudo xohlasa siz klient to'plab Telefonda tinmaydigan qilib. Muhammed o'zi 15 milliondan chiqaraman dedim. Ha? 14 millionni pastda qo'yib berasiz dedim. 13 millionga tushdim. 13 millionni pastida qo'yib Hop, berasiz deyapti. ko'p kerak emas, ko'p kerak emas. Kam-kam Kam horat bo'ldi. Hamisha horat bo'ladi. Hoji aka, martda telefon qilsa 12,5 million so'mdan qo'ylar sotdim 25 million. Xursand bo'lasizmi 12,5 Xursand milliondan? bo'laman. Biz obunachilar xursand bo'ladi. 12 milliondan sotildi. Endi Muhammad Qodir Yo'q. aka, mana bollarni ham o'zi Yo'q, 4 shunaqa. million, 3 million, Boqara, 3,5 million orqalari ham deyapti ko'p bola. bollarni ham. Siz uni qo'ying beganani. Sizni duo qilib baqada narx qo'yib bering bo'ldi. Bo'ldi hoji aka, chiroyli qilib duo qilib bas 12 million. Bab baraka ana hoji aka sindi bularni ham narx. Sizlar uchun xudo xohlasa kanalga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab otangga rahmat degan so'z berib tursalar, xudo xohlasa motivatsiya olib Laykni keyin bossa, ammo laykni bosmayapti. Xudo xohlasa 40 ta 50 ta olib kelib ham olovi 7 million, olovi 6 million ham deverarsiz xudo xohlasa. Ol xalqim deyman. Xudo xohlasa u ham bo'ladi. Sizlar laykni bosib qo'llab-quvvatlab turinglar, xudo xohlasa 4-partiyalarimizga ketdik. Hoji aka sizga ozroq pensiyam bor edi, yakka-yakka bolalig'idan mana qarang. Bunaqa jononidan olaman deyapsizmi? Arashandi. Qarang, qo'ylar. Bularni bo'yini ayting birinchi. Kichkina ko'rib yuborishmasin. Ularniki ham ketaveradi. 80 ga olishsin. 80 ga emas, 75 ga beraman bularni. Nimaki Unda u yog'i bonus. 75 plus. 75 ga olishaveradi. ha. Borgandan keyin ham o'lchab olaverasiz. Mo Endi bu yerda qarang, realni Qo'zi bo'lyapti. chag'ini qarangmi, jonivorni qo'zisini. Ana, ana u qarang qo'ylar chorsligi. Muhammad Qodir aka. Buni nima qo'shib oldingiz? Mo qarang, voy. Toza arashani jonivor. Jicha katta bo'lib qolsa bu ham 1000 dollar, 2000 dollar ta bu ham. Siz ham yana shularni narx aytyapman. Yengil yengil O'zbekistonda turibmiz, so'mda chiqadi bu. so'mda chiqadi. Mo qarang, jonivor, voy. Bitta laykni bosib qo'yish olsin. Jonivor. Narx sinadi xudo xohlasa bularga ham Narxi yakka. arzon Buni bo'ladi. onasi mana bu ekan ha. Ha, bunisi buni. Buniki bu. Bolalar nima buni? Bollari mana shu qorasi, kashtani qo'chqor. Qo'chqor. Mon qarang jonivorni. Oyoq Qo'ying qo'li bormi uzun desa, uzun. cho'chimay bordi urodan variantidan. O, qarang. On qarang, dokumentalniy mana, Buni- realniy. On qarang jonivorni. Buni narxini chotga qilib bering bo'ldi. Narxi 6,5 milliondan ketaveradi bir yerga olishsin. O, qarang hoji aka, emish. Ona ham o'ta mehribon. 6,5 million? 6,5 milliondan ketaveradi. Yo'q, oldi qoshi aytmay chotga narx qo'yib bering, hammasini sindiraman dedim, 6 sindiraman. milliondan orsam bo'lishadimi? Undan ham o'tib bering, 6 milliondan ham. Ya endi siz ham o'tib bering deb so'ramoqdamida, Voy, men tomonga ham Hozir siz ko'rasiz, bular qo'llab quvvatlashayapti, siz maza qilib yuborasiz, like bilan kommentariy ham o'qib. 6 millionni ham pastida qo'yib bering. Pastida qo'yib bering. 100 mingni o'tib bersam yana o'sha 6 Oh, millionni bu- olishaveradi ya. deysiz. Keyin Shoshma. 200 ming ham emas, 300 mingni o'tib beraman. 300 ming. 5 million 700 Mo mingdan qarang, ketaveradi. martqa mart kelasizmi? Martqa martmi? 5,5 millionga sotildi qo'ylar, xudo xohlasa olish. 5,5 milliondan Bab-baraka. qo'ylar. Mo qarang hoji aka, bunisi qo'chqor. On qarang ikkovi Buni ham sovi. realda 100 ga 100 o'zini. Oyoq qo'li uzun uzun. Xudo xohlasa mayda juda qo'ya olmaysiz hoji aka. Narmani qo'ya olasiz, maza qilib boqasiz. Bachkana narsa emas ortiqcha. Pulingiz cho'nchagingizda turadi. Qo'raga shunday tiqib qo'yasiz. Monosini o'zini 1000 Men dollarga Muhammad Qodir aka sotaman. odam bilan o'zini olaman-da. O'shancha 5,5 milliondan barakani berdi. Oz oz bo'lsin hamda Oz ozda baraka shirin. To'g'ri. Tugata olmaysiz. Kam-kam xo'ram, hamisha xo'ram. Hamisha. degan. Xudo xohlasa bular videomiz oxirida ya. Xudo xolasa oxir partiyamizga bular. Xudo xohlasa mana oxir partiyamiz oxirigacha ko'rganlar hammasiga kattaga rahmat. Xato kamchiliklar bo'lsa video davomida oldindan uzr so'raymiz.